Do'stlar, mana mana qangi paltolar kimga kerak bo'lsa, agar qiziq bo'lsa mana shular videosi. Do'stlar, kommentariyada qoldiringlar. Bangladesh videosini chiqaraman sonra bugun tashlayapti. Juda chiroyli narsalar chiqibdi mana. Ko'rishlaring mumkin. Vobshe zo'r ekan. Palto mana, mana shu yerda ham shuncha bor ekan. Hozir ochgan iloji bo'lmay qoldi. Lekin mana do'stlar. Hani koja ham sotilyapti ekan. Faqat qimmat ekan. Do'stlar, mana kimga qiziq bo'lsa aytinglar, chiqarib yuboramiz. Qaranglar mana narsalarni. Bu narsalarni ko'rsatdik, mana yangiliklar. Bo'ldi, chiqaring desiz, chiqsalaring albatta chiqarib yuboramiz, chiroyli video qilib. Mana bir rejalar ham shu yangi bo'ldi menda bularam ki. Manalar ham yangi ekan bular. Mana qangi dedingiz, kechalar ham bor ekan mana. Vobshe qalin, chi mehli. Aytsalaring chiqaramiz do'stlar, mana bir reja mana shu yerda rosa ko'p ekan. Bu narsalarni ko'rsatdik. Mana palto. Mana yangiliklar.